Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan yana o'sha Mine Oz kanali bo'lmoqda. Bugungi videoda esa biz yana Bedwars o'ynaymiz. To'g'ri, bu jonlilarga tekkan bo'lishi mumkin. Lekin esa bu safar Technoblade usullarini qo'llagan holda biz g'alaba qozonamiz. Ha, men juda ham ko'p shug'ullandim. Olg'a! Men qarab turibmiz unda. Olg'ada. Bu safar Technoblade'ga o'xshab durs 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 вот так qilib Bedwarsda narsalar qilamiz. To'rttadan ekan. Mana u qotib qoldi va keldi. Hammamizda oddiy niklar, lekin niklar hal qilmaydi. Hi, what's your name? Oh, my name is Paul. God, man, nimalar deyapman? 6 7 deb aytyapman. Tiu, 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 tiu. Tiu, tiu, tiu. What the fuck is this? It is what the лишка, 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 плишка, клишка, крышка, крышка, большая крышка, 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 большая крышка. Lekin bu safar Technoblade usullarini qo'llamayapmiz. Shunga voy! Hozir Technoblade everybody know we stayed. Bu safar o'ldik. Technoblade usullarini qo'llamayapmiz, lekin zo'rroq damo bo'lib ketib o'ldirib tashlaymiz degan umiddaman. Agar tezroq o'yinchilar kirsa, bilmadim endi, yaxshi bo'lardir balkim, endi chiqib ketamiz mayli. Hozir qaranglar, Bedwarsga kiramiz, mana qaranglar. Voy, ko'chada ekan. Ikkita ikkitadan, har manimcha ikkita ikkitadan. Ha? Hammada ikkitada uraman. Bo'lmasam g'irromchilikda endi, ha? Ha, unaqasiga, unaqasiga ham qaraganda g'irromchilikda. To'rtta bo'lib ketsa bitta jamoada bilmadim. Uy, yetmadi. Mayli. Buni qaranglar, o'rgatib qo'ygan. O'tda biz bilmaydigandik. O'rgatishadi. Hayot mamot. Tirs. Tirs. Mayli. Ko'proq yetmadi. Endi nima deymiz? 16tasi shunga yetganiga hayronmiz. Buni olamiz. Bizga ko'proq blok kerak. Lekin 3ta bo'lsa normal bo'lardi. Gapirmay qoldim do'stlar. Prostam ishlar bilan shug'ullanyapmiz-ku. Ko'rayotgandek hozir bitta jamoani oldiga hujumga chiqamiz. Jigar. Hozir qaranglar, yashillar bizga qurib kelyapti, demak birinchi bo'lib yashillar bilan urushar ekanmiz. Voy jigar, pastga tushirsangiz ham bo'ladi, sep qo'yishga joy yetarli. Voy, tushdi-ku. Shunaqa zo'r qurib kelayotgandi o'zi, durs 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 qilib. Ha? Voy, tupoy. Butun dunyo bo'ylab seni tupoyligingni bilib olishini bilishni xohlaysanmi? Unda kanal videoga kir. Biz to'xtasan, tepadagisini, men pastdagisini. Yamaya. Do'stlar, hozirchalik kechirasizlar. Anavi qilolmadik. Hozir video chiqadi. Lekin kam video bo'lib qolishiga bo'lishi mumkin, lekin pauza qilishga hali, do'stlar, bo'lmaydi endi. Sizlar mayli, mazza qilib kuzatinglar, do'stlar. Man sizlar uchun jon dahdim, on dahdim. Sizlar mazza qilib kuzatinglar, ya bir, ha? Ha, jigar, ha. Qochish kerak. Do'stlar, men sizlarga ishonar edim. Esa hamma yoqda rasvo qildinglar. Didish, dish, didish. Didish, voy, rasvo qildik. Do'stlar. Do'stlar, endi keyingi video. Lekin biz Technoblade usullarni qilolmayapmiz, chunki bizga 3 ta odam kerak, lekin bizga bu yerda ikkitadan qilyapti. 3 ta odam bo'lsa, Technoblade usulini qilsa bo'ladi. Birinchisi quradi, birinchisi kuchaytiradi bazani, birinchisi yotoqlarni kuchaytiradi. Shunday qilsa normallik chiqadi-da endi. Lekin unaqa uchtalik bo'lmayapti. Faqat ikkitalik. Nima endi bu? Hozir tezroq qilish kerak. Mana bu blok qiladi. Endi bazani kuchaytirish qila olmaymiz. Endi shunaqa Mojang Studioni qilib qo'yganda endi shunaqa. Nima deymiz? Mojang Studioni oldiga bora olmaymiz va ko'ra olmaymiz u kimligini, qari odammi, qari emasmi, qayerdan bilsak bo'ladi. Shunga shunaqada endi. Ozgincha gapirmay turamiz. Hayron qolmaysizlar. Video tugadimi deb. Hali video tugamadi, просто gapirgim kelmayapti, Просто sizlar ko'ringlar buni. Ko'rgan bo'lsanglar, katta qilib chishdim. Muncha qanchasida yutqizdik. Do'stlar, biz faqat yutqizaveramiz. Uchtalik bo'lmasa biz yuta olmaymiz. Shunga harakat. Qani uchtami? Hali ham ikkita do'stlar. Ikkita bilan qanday yutsa bo'ladi? Bizga bitta bonus qo'shib bersa edi. O'z ko'kla bilan och ko'kla. Men yemayman. Hozir do'stlar, My gosh, what is this? It is the yes, у нас есть дома. Oh my god. Gapsizim esbording kunamuncha avvora qilma mana. Avvora qilma mana. Yaxshi bilaman ko'zini, to'ldirarman mana. Ashunaqada, ashunaqa, qanaqa hozirgi bolalar ashunaqa, qanaqa man deydi, o'laman deydi, bilaman bir olmaydi. Ashunaqada, ashunaqa, qanaqa, ashunaqa, qanaqa sevaman deydi, o'laman deydi, bilaman bir olmaydi. Yavora olma mana. Yovara qilma mani. Yaxshi bo'laman sana, bo'ldi jahon bo'lma mani. Qo'shiq aytib yotibman bu yoqda. Qo'rqmaslik uchun. Qo'rqmayman. Iya. Nima mayli, siz ertalab video olishingiz kerak edi-ku, lekin nimaga kech oldingiz desanglar, muhim ishimiz chiqib qolgandi. Shunga tushib. Shunga o'sha joyimizga borib kelgandik va video shunga kech chiqdi. O'zi bundan ham kechroq kelishimiz kerak edi, lekin montaj esimdan chiqib ketmadi shunga. Sizlar uchun do'stlar haliyam ikkitadan. Mayli. Bu safar faqat Minecraft emas, boshqa o'yinlarga ham kiramiz. O'tgan safargidek, o'tgan safar debman. Hali bu videoni chiqarmadim. Aha, bo'ldi. Bo'ldi do'stlar. Hozir nima deganimni keyinroq bilib. Buni oldiga yana bitta narsa qo'shaman. Hozir do'stlar, yana ikkita yetmadi. Ikkita yetmasa ekanda. Gapirmay qoldim do'stlar, shunga oddiy narsa qilmayotgan edim va birozdan turgan edim. Do'stlar, qutqaringlar, tushib ketamiz marafon. Agar hozir o'tog'imiz singan bo'lganda, bu sakrash qiyin bo'lgan bo'lardi. Yamaja. It is what it is. It is what it is. Hozir qaranglar, bung 48 blok va ben tirs qilaman bo'ldi. Muhammad Salah. Muhammad Salah, Salah, Muhammad, Muhammad Salah, Muhammad Salah. Hozirchalik mana shunday qilib boraveramiz, ayni bunday yo'llarga qilib chiqaylik ham qiynalmaslik uchun. Qishlog'iga keladi ham artefaktga bilsa kerak ko'pchilik va artefakt qishloq bilan video olardi. Hozir qishloq bilan video olmayapti. Nimaga? Chunki u bir video chiqardi. 1919-yilda 9-yil avgust haqida aytdim. Bunaqa u paytda emas va u paytda ham ko'p yillar o'tgan. Yovara qilma mani. Yovara qilma mani. Yaxshi bo'lasan-ku mani. Bo'lajahrim olma mani. Shunaqa, shunaqa. Shunaqa. Sevaman deydi, o'paman deydi.